Ana endi to'g'ri gapirding. Lekin ishing qo'yilmas mana ichinga. Nima ko'p ichasan bunday? Kelajak avlodga qolmasin deb ichaman-da. Qarang, bizdan sog'lom va barkamol avlod qolsin deb ichaman-da men. Qarang, gaplari ham bir kattaroq joyda ishlagan odamni gapiga o'xshaydi-ya. Katta joyda ishlaganman men. Qayerda ishlagansiz? Men elitni rayonlar supurganman. Ay supurgim, olib kelaver. Elitni rayonlar, Toshkent City'ni supurganman. Xumo arenani supurganman. Mustaqillik maydonini ham supurganman. Keyin birga ishlaydiganlarimiz meni ustimdan yozib, o'zimni supurib yuborishdi. Va ko'cha supuradiganlar ham bir-birini ustidan yozadimi? Ha? O'zim supurishni o'rgatib, ishga olib kelgan shogirdim, boshqalar menga teskari qarab, ustimdan yozishdi. Ular o'yladi, butun Toshkentni supurib ketadi o'yladi, ular. Chaqaloq ovozi eshitiladimi? Chaqaloq ovozi eshitiladi. Ey, sendan kelyapti, sendan kelyapti. Ha? Sendan kelyapti. Ey, tupoymisan, men erkakman-ku men. Ben sen tuğduğun demeyip, senden kelyapti ovoz deyapman. Ey! Mana o bola kimni bolasi? Kimni bolasi bu? Kim tashlab ketdi buni? Tashlab ketdi deysanmi? Mana tashlab ketdi-ku. Paketmasang ham tashlab ketaman, ahmoq. Ko'tarsin, ko'tarsin, ko'tarsin. Ko'tarsin, ko'tarsin, ko'tarsin. Ahmoq. Bolani ham shunaqa erkalataman. Sen borma, ichgansan sen. Qo'rqadi sendan. Bolani butun mehr bilan tani jon bilan erkalatish kerak bola. O'yinini shu bo'lim, no. Ajal bo'lasi bola. Ezi. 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 Ale, hop. Ale. Hop. Chiqit, chiqit, chiqit. Voy, qanday ko'ndirdi buni? Ey, qo'shar. O'tozini, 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 o'tozini. Ayku. Oynul sabun bolada. Selim bolası bolada. Aylansam, aylansam. Sıbalada aylan. Koye külmeye. Bolam bile yaptı yakışı adam kimle gene. Ye. Hat borakın içi de. Hat? Hat. Beni keçirin. Taşlap keçişken mecbur buldum. Hürmet bilen C. Vay cinni. Bola ne taşıp gitmedi mi? Nima qilamiz endi bola? Nima qilamiz? Nima qilamiz deysizmi? Ha. Bolasiz turolmayman bir minut ham. Pataka kataka pataka kataka. Olib keting uyingizga. Erkalatib o'tirasiz. Olib keting. Xotinimga nima deyman men? Ye. Sekretarka bilan pul sanayotgan payt bo'lib qoldi deysiz. Olib ket. Ey, meni uydan chiqaroradi-ku. Sen olib ket. Seni do'kongda oldida topildi, sen olib ketasan. Ey, do'kon po'kon deyavermang. Sen hozir melisa pirisa aralasa gap ko'payib ketadi. Mayli, men kalaskasini olaman mayli. Sen ol, bolam yo'q deb ichasan har kuni. Nima, nima, ko'chadan topasam uyga olib ketaveraman men. Ey, azamat. Meni xotinim o'zi tug'adi. Azamat. Biz ikkalamizga ko'nmadi, senga ko'ndi. Ye, padrom, ye, padrom, ye, padrom. Qadam dedi bu. Ye, padrom, ye, padrom. Ye, padrom. Ye, padrom. Charsa, charsa, charsa. 12 mi? 12 brat, o'toring, o'toring. Azamat. Ye, padrom, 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 charsa. Charsa, ye, padrom. 18 yildan Xudoy farzand bermadimi? Xudo bersa tashlama, tashla boshing qashlama degan. Mana shu bolani olib ket. Olib ket shu bolani. Keyin ko'rishamiz seni. Ey! Bo'pti! Cho'chma! To'xta! Kataka pataka! Pay bog'ing qal, ey pataka!